Qadrli do'stlar, bilamizki, aptekada o'sha har bir guruhga ajratilgan dorilar alohida palkalarda, ya'ni qatorlarda joylashtirilgan bo'ladi. Bugun demak sizlarga o'sha og'riq qoldiruvchi palkani, qatorni tushuntirib bermoqchiman. Demak, ular bizga birinchi o'rinda mashhur bo'lgan o'sha Bolno tabletkalarimiz, og'riq qoldiruvchi Kupen, Dolex tabletkalari. Bundan tashqari o'sha bosh og'rig'ida Trimol va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Turmol ko'rinishda tabletkalarimiz bor va Dinapar, Fanigan, mana bu Saldon ichida demak Sinipar tabletkalarimiz bor. Bundan tashqari O'zbekiston ishlab chiqarilgan Sonyupar tabletkalarimiz, og'riq qoldiruvchi tabletkalarimiz bor. Bundan tashqari ibuprofen tarkibli o'sha MIG 400, ibuprofen 200 tarkibli moddalarimiz bor. Mana bunday Majezik tabletkalari bor. Nucleo Neo Forte degan Naprofen, Sumamigren tabletkalarimiz bor va Spazmalgon, ya'ni o'sha spazmga qarshi tabletkamiz bor. Bundan tashqari Indometacin tabletkalari bo'ladi. Diklaberil, Nalgecin degan og'riq qoldiruvchi tabletkalarimiz va o'sha Artoxan tabletkalarimiz mavjud. Diklovit tabletkalari va bunday Loxidol og'riq qoldiruvchi tabletkalarimiz mavjud. Va o'sha Alka-Seltzer tabletkasi, bu tabletka emas, suvda eriydigan tabletka bo'lib hisoblanadi. Va Nimit Forte tabletkalarimiz, Movalis tabletkasi mavjud, Nice tabletkalari mavjud qadrli do'stlar, Rotalut tabletkasi mavjud, og'riq qoldiruvchi, Cladifen Neiro tabletkalarimiz mavjud, Accent Forte, Etodin Forte kabi tabletkalarimiz va barchamizga ma'lum bo'lgan Ketanal tabletkalari mavjud, ya'ni Ketanal kapsulalari, Ketanal Forte kapsulalari va Ketanal Duo tabletkalar ko'rinishda bo'ladi. Bularning asosiy farqi ko'rib turganingizdek, Ketanalda 50 mg ketoprofen, o'sha Ketanal Forteda 100 va Ketanal Duo tabletkamizda 150 mg ketoprofen moddasi bo'ladi. Bundan tashqari Tempalgin tabletkalari, Melbek va Nimit kabi og'riq qoldiruvchi tabletkalari mavjud bo'ladi. Demak, bizda og'riq qoldiruvchilar hozircha shular. Bizni kuzatishda davom eting. Sizda yaxshi ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz qadrli do'stlar. Salomat bo'ling.